Mana 32 soat. Yangi raqib chiqdi, yangi raqib. O'tib ketdi desam. Qabrim tugan. Chalib turaverda. Ha, yana nima gap? O'sha gaplardan Mana nima ketdi? Turib beraman deyapti. Necha minut bo'ldimi? Behuda qataramanmi? Necha bo'ldi? Bir minut bo'ldi. Ha, ushlaysan. Bemalol ishlasan, unga qarama soatga, inson Qistir, qistir. Bo'lib qoladi. Tekir, tek, qistir. Qo'yaveraman hozir. O'yla. Qizlar o'ylab tur. Mana Ha, vaqt o'tgan bilmaydi. Chalg'ishing kerak, bu yoqqa qilib. Aniq bo'lib kelsam bular? Kiyim kelib qoldi. Sen ochyapsan, ochyapsan. Yo'q, yo'q, ha, ochish. Ochish kerak. Qaramadi bunga. Ha, ishlasang Qo'l uzi. Bunga qarama Otabek sen. Mana qo'yib qo'y, hech kim qaramasin. Qoch anaqa bo'lib kelayman bitta shu. Tur. Qiz, qiz, qiz. Qiz, bu qara qizsin. Qiz. Qayerga qilib Yo'q, sen ana shunday qisib tur. Keyin nima bo'ldi? Boshqa gap. Yo'q, Chris Beryapti. Beradi, tortib qo'y, qo'ling. Qiz, qiz, bu Keyin ochyapsan. qonat yuran to'xtab qolmasin. Ikkita kirit. Qani minut ko'rsat. 4 minut bo'ldimi? 4 minut bo'ldi tash. Qismayapti bu. 1 minut Qanday boyatda turib? E, qiz, ana shunday. Qo'l qaltirab qoldi. Yo'q, ana shunday qisib tursin. Qo'l kuchi zo'rayapti. Onda Necha ochdi. bo'ldi? 1 minut qolibdi, sabr qil. Yo'q, ne bir minut. 1 minut qoldi. Qoldi. Ochilmasa bo'ldi, shu o'yin kerak shunda. Bunday bunday qilib turdi. Mina, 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 mina. Qiz, qiz, Yarim qiz. minut qoldi. Minutaga davom ettiramiz. Bo'ldi, ber. Ko'rdim, zo'rni turasiz, bo'ldi. E, yumshat qo'ymaylar, ber. Qo'lni tayyorlab turamiz. Otash, bilet ozgina qoldi. Nima boradimi, olib beramiz. Yo, nima, ey, beg'ara. Mana shu 13 minut ushlab turdim men.